Бұлар әліге Акоп болады, Акопта неме кегенде спирт тарқатыр екен де. Опақым енді намазхан болғандар екен. Де спирт тарқаткенде әліге олар кегенде әмі мәжбүр енді. Африкас. Огенде кім бұл жақ төкіп жүргенде көп ішкенде ура дегенде қайтып жүргенде немеге. Кейінгі жылдарда ғалаба байрамыға қосымша Бархайот полк тәдбірін өткізіш Россияда оммалашты. Бұл жылғы Бархайот полкта россияліклерден тәшқары өзбекистанлық, тәжікстанлық, қырғызстан, умуман Марказий Осиялықларны хам ұчыраттік. Олим Әбжәлел, 90 жыл олымны өткенлі. Қайырлы қызым, үште болған? Немаға дұрды? Петер Гратмы, Лелінгеч, Берлінгеч. Мәктәбіге бұры еділі, құлардан зыма бұғандылы. Yaralangandı. O'nta farzandlar bu, 3 o'g'il 7 qiz. Sizning nechinchisi? Men 7-chisi. 7-chisi. Siz hozir ataylab o'lmas polk uchun keldingizmi yoki shu yerdanmi? Shu uchun kelganman. Dadam hurmatiga. Polk uchun. Ha, polk uchun. Men O'zbekiston o'zida. Hozir Smolenskga kelgandim, Smolenskdan vaqt kelyapman. O'zbekistonni O'zbekiston, Shahrisabzdan. Shahrisabzdan ataylab keldim. Ha, shunga. O'tgan yil ham kelgan edim. Bu yil ham keldim. O'zim mana shu yerga xizmat qilganman Moskvaga. Qayerda? Ko'pingiga, aviatsionniy chas bugun mana biz samolyotlar uchmadi. Havo bo'ldi. Shu uchun qiziqib kelganman. Gapirib bering, qanaqadir otangizdanmi? Endi otam haqiqiy nima desam bilan, biz endi yoshlarga birinchi otam o'ris ayoliga uylangan. Ruska oilalari bo'lgan, biz otam olamdan o'tayotgan vaqtda o'xtar topolmaganman. Shu uchun men o'rislar hammasi bilan chuqur tillashalamanda. Mana shu hozir o'rislar bilan kelganman. O'ris og'aylarim bor. Siz ruska uylanmadingizmi axir? Yo'q. O'zim to'rtta farzandim bor. Ikki o'g'il, ikki qiz. Qayerda ular? O'zim vatanimda. Nima ish qilasiz, kasbingiz nima? Kasbim tovar hisobchilik. Misol uchun siz O'zbekistonda ham xotirlasangiz bo'lardi-ku, shuncha xarajat qilib shu yoqqa kelish shart. Endi mana bu asosiy ko'p nima Rossiyada ham ko'rsatilyapti. Dunyo bo'yicha. Shu uchun kelganman. Ham shu bora dam olib ketamiz bilaman. Mana bu dadam Sodiqov Xudoyqul jangda ishtirok qilgan, Ruminiya, Bolgariya, Yugoslaviyani ozod qilgan. У него было такое ранение, когда пуля пробежала вот возле это у него даже вот есть шрам такой. Вот. Но мы очень гордимся своим отцом. Mazkur namoyishda nafaqat O'zbekiston, Tojikistondan ataya kelganlar, balki shu yerda Moskvada, Moskva atrofida mehnat qilayotgan mehnat muhojirlari ham ishtirok etdi. Qo'qon shahridanman. Moskvada 10 yildan beri ishlayapman. Har bir 9-chi mayda chiqib, mana shu aksiyani poddержат qilaman. Sizning o'zi oilangizdan biror kim urushda qatnashganmi? Opoqlarim qatnashgan, buvilarim qatnashgan, fishalarda arvohi shod bo'lish uchun mana shuga chiqib, shu aksiyani poddержат qilamiz. Сталинграддан то Берлингача пеш але пиода аскар қошинда хизмат қилган. 5 йил шу урушда бўлганлар. Кўрганмисиз? Албатта кўрганман, суҳбатлашганмиз, нима қилишганмиз, ўзи айтиб беришарди шу Сталинграддан шу нимагача борган воқеаларни айтиб берарди. Ўзингиз атайлаб келдингизми? Бу учун ёки шу ердан? Йўқ, келдим шу ўзим бу пат Москвадан шу ерга Кремльда шу парадда қатнашиш учун энди Şu babam da ruh şot basın da geldim. Farg'ona viloyati Dang'ara tumanidanman. Padmaskovni nimasi da bu mashina kombinatda ishlayman. Bobom Sattorov Qo'chqor bo'ladilar. O'zbekistondan kelsa-da. Samarqanddan. Endi men yosh bo'lganman, islomayman aniq nimalarimdan. Dadam gapirib berganlar urushdir qidirlarda bulmalar bo'lganlarini. 95 o'tganlar. Demak, siz ko'rgansiz-a? Ko'rmaganmisiz? Yo'q. Ko'rmaganman. Ha, shu bobomni xotirlab shu nima qilib chiqishni niyat qilgan, o'tgan yil ham chiqqan edim. Har yili chiqasiz? Har yili chiqaman. Ota-bobolarimiz o'sha xotirlashuv bizlar uchun shu janglarda kurashib, mana shu bizlarga shunday sharoitlarni yaratib berib ketdilar. Bobom bilan faxrlanaman.